assalomu alaykum siz bbc o'zbek xizmatining bu nima degani tahliliy podkastini tinglayapsiz studiyada feruza rahmon o'zbekiston va mintaqaga tahdid kuchaydimi yangi savollar paydo bo'ldi so'nggi bir necha oyning o'zida ishid va uning afg'onistondagi xuroson qanoti nomi dunyoda ustma ust sarlavhalarga chiqdi erondagi halokatli qo'shaloq portlashlardan qisqa vaqt o'tmay rossiyaning bu yaqin tarixdagi eng qonlisi bo'lgan hujumga ham mas'uliyatni o'z zimmasiga olib chiqqan guruh yana aynan yaqin sharqdagi eshid bo'ldi ammo guruh kirmon misolida bo'lgani kabi moskvadagi hujum ham o'zining qay bir qanoti yoki tarmog'i ishi ekanini no ochiqlamadi amerika tomoni esa o'nlab kishining umriga zomin bo'lgan har ikki davlatdagi hujum ortida ham eshidning afg'onistondagi xiroson qanoti turganligini da'vo qildi bunga dalillari borligini ham aytdi rossiya prezidenti biroz o'tkazib bo'lsa-da, moskvadagi hujum islomiy radikallarning ishi ekanini tan oldi ammo o'zining e'tiborini buyurtmachilarga qaratib rasmiy kiyev qat'iyan rad etsada uni yana ukrainaga bog'ladi erondagi qo'shaloq portlash misolida ishid afg'onistonda yetarlicha salohiyatga ega emasligi uning butunlay mag'lub etilganini ta'kidlagancha amerika tomonining da'volarini keskin rad etgan Taliban tolibonmhukumati esa rossiyadagi hujumga kelganda uni keskin qoralashlarini bayon qilishni aytish bilan kifoyalandi ishid qiroson qanotining afg'oniston qolib endi o'zining e'tiborini chetga qaratayotgani yaqinda aqsh milliy aksilterror markazi tomonidan ham voqealarning eng tashvishga molik rivoji sifatida tilga olingan moskvadagi hujum esa aynan rossiya mintaqa davlatlarini afg'onistondagi ishid tahdidi bilan muttasil ogohlantirishga o'tgan o'z nazdidagi xavfni markaziy osiyodagi harbiy bazalarni kuchaytirish bilan aritish harakatida bo'lgan bir paytga to'g'ri kelgani bilan chetdagi ko'pchilikning e'tiborini o'ziga tortdi xuddi shu manzarada moskvadagi hujum o'zi va ittifoqichlari xavfsizligiga bu qadar e'tiborda bo'lgan bir davlatda qanday qilib ro'y berganiga oid savollarni ham paydo qilmay qo'ymadi tolibon qudratga qaytishi ortidan tojikiston barobarida o'zbekiston ham o'zining mustaqilligi tarixida ilk bor afg'oniston chegarasidan raketa hujumiga uchragan afg'onistonga chegaradosh bu ikki markaziy osiyo davlati nishonga olingan hujumlarga ma's'uliyatni ham o'shanda aynan eshidning xiroson qanoti olib chiqqan eron bo'ladimi germaniya turkiya italiya yoki rossiya so'nggi paytlarda dunyoning qator davlatlarida ishit bilan aloqadorlikda ko'rilayotgan hujumlarni amalga oshirish va rejalasha gumon qilinayotganlar aksariyatning markaziy osiyoliklar xosan tojikiston fuqarolari bo'lib chiqishayotgani esa voqealarning so'nggi paytlardagi rivoji fonida hatto xalqaro miqyosda aloqada e'tiborga molik voqelikka aylangan shunday ekan ularning barchasi nima degani ayrim g'arb rasmiylari va sharhlovchilari shu yilning mart oyida moskvaning krok city holidagi hujum ortida ishidning xuroson qanoti turganiga ishora qilishdi işte. ammo bu hujum uchun mas'uliyatni uning xurosan qanoti emas ishidning o'zi o'z zimmasiga oldi hozirga qadar ham ishidning xurosan qanoti bunday bayonot bilan chiqqanicha yo'q shu yilning yanvar oyida eronning kirmon shahrida sodir etilgan xudkuchlik hujumida ham xuddi shunday bo'lgan xuroson qanoti emas ishidning o'zi bunga javobgar ekanini aytib chiqqan ikkinchidan har ikki hodisada ham asosiy hujumchilar asli markaziy osiyo davlati tojikistondan bo'lib chiqishdi bu mintaqalar ishidning xuroson qanoti faoliyat qiluvchi hudud shu bois ham bu hujumlarni rejalashtirganlarning mazkur guruh bilan aloqasi bo'lishi mumkin nima qilganda ham ular turli nomlar ostida ish olib boruvchi bitta tashkilot uchinchidan ishid global kun tartibiga ega xalqaro guruhdir xuddi shu kabi uning markaziy osiyo va janubiy osiyoda faoliyat yurituvchi xuroson qanoti ham bir davlat bilan chegaralanib qolmaydi markaziy osiyo davlatlari va afg'onistondan bo'lgan yuz minglab odam ish va boshqa sabablarga ko'ra dunyoning turli davlatlari jumladan rossiya turkiya va eronda yashab kelishadi shu bois ham ishid va ham uning xuroson qanoti xuddi shu kabi qaltiz mavqedagi odamlarning ba'zilariga e'tibor qaratib ularni o'z saflariga yollashga muvaffaq bo'ldi va shuning uchun ham ishidning keng mintaqada o'z a'zolari va xayrixohlari bor to'rtinchidan ishid davlatlar aro ziddiyatlar shuningdek mintaqa davlatlari o'rtasidagi o'zaro shubha ishonch va hamkorlikning yetishmasligidan foydalanmoqda ishitning markaziy osiyo va janubiy osiyoni ko'zda tutuvchi xurosan qanoti mintaqaviy guruh va qator mamlakatlarda faoliyat yuritadi ikki ming o'n oltinchi yilning yanvarida tashkil topgan bo'lsa o'shandan buyon afg'oniston tolibon harakatiga qarshi ham mafkuraviy ham harbiy jihatdan kurashib keladi o'sha paytda afg'oniston yirik mojarolar girdobida bo'lib mamlakatning aksariyat hududlari hukumat nazoratidan tashqarida ekan bu o'z boshpanalariga asos solishi uchun ishidning xuroson qanotiga qulay imkoniyat bo'ldi ko'pchilik a'zolari afg'onlar bo'lishmasada ishitning xurosan qanoti tashkil topganidan beri hujumlarning aksariyatini afg'oniston ichkarisida amalga oshirgan ikki guruh o'rtasidagi raqobat 2021 yil avgustida afg'onistonda Taliban hokimiyatga qaytgandan buyon kuchaygan xorijiy kuchlar chiqib ketib afg'on hukumati qulaganidan beri afg'onistonda Taliban hukumatdi Taliban hukumatı ishidni o'zi uchun xavfsizlik va mafkuraviy muammo deb biladi shuning uchun ham uni zaiflashtirish va yo'q qilish maqsadida juda ko'p resurs ajratdi o'tmishdagisidan farqli tarzda ishid hozir afg'onistondagi hech qanday hududni nazorat qilmaydi shahar markazlaridagi mas'ullar topishlari nisbatan qiyin bo'lgan yashirin kichik maxfiy uyalarda faoliyat yuritadi shu sababli ishid xuroson qanotiga afg'oniston bo'ylab chetdagi hujumlarni rejalashtirishi va amalga oshirishi qulay bo'lgan bazani yaratishi tobora qiyin bo'lib bormoqda tolibon afg'on hukumati kuchlari aqsh va nato boshchiligidagi ittifoq kuchlariga qarshi ortiq kurashmayotgani va mamlakat hukumatida o'zi ekani bois jangchilarning asosiy e'tibori ishidning xuroson qanotini yakson etish va o'z boshqaruviga qarshi har qanday qurolli qarshilikning oldini olishga qaratilgan biroq Taliban hukumatda yangi va turli davlat muassasalarini samarali boshqarishga qiynalmoqda ularga tashqi siyosat va xalqaro hamkorlik masalasida ham oson bo'lmayapti chunki dunyoning biror bir davlati ularning hukumatini rasman tan olmagan ishitning xuroston tarmog'i faqat afg'oniston emas butun mintaqa uchun xavfsizlik muammosi bo'lib qolmoqda tarmoq Taliban afg'onistonda qudratga qaytganidan so'ng mamlakatning turli hududlarida qator halokatli hujumlar uyushtirishga muvaffaq bo'ldi ammo so'nggi 2 yil ichida afg'oniston ichkarisida ularning hujumlari soni va sur'ati kamaydi boshqa tomondan ishidning xuroson tarmog'i omon qolish va o'z o'rni ahamiyatini saqlab qolish uchun kurashmoqda lekin shu bilan birga o'z qamrovi va faoliyat doirasini kengaytirish ambitsiyasida ikki ming yigirma ikkinchi yil o'rtalarida afg'onistonning chegara hududidan o'zbekiston va tojikistonga qarshi uyushtirilgan hamda mas'uliyatini ishidning xuroson qanoti o'z zimmasiga olgan raketa hujumi ushbu strategiyaning bir qismi bo'lgan tolibonning halokatli hujumlaridan jon saqlash uchun ishidning xurosan tarmog'i o'z saflariga yangi a'zolar yollash va o'z faoliyat hududini kengaytirishga harakat qilib kelmoqda ishid o'zining targ'ibotini ham bir necha barobar kuchaytirgan va mintaqadagi deyarli barcha asosiy tillar o'zbekcha tojikcha fors daricha pashtuncha va urduda turli adabiyotlar va targ'ibot materiallari tayyorlamoqda ko'proq tashviqotga e'tibor qaratishining sabablaridan biri esa guruhga ko'rsatilayotgan bosim va hududlardagi jismoniy hozirligining kamayib borayotganidir har bir hujum va uning ommaviy axborot vositalarida shov shuvli yoritilishi ishit hamda guruhning xuroson tarmog'iga bepul reklama bo'lib beradi ularni qudratli va hanuz bor faol qilib ko'rsatadi ular o'zlarining targ'ibotlarida bunday amallardan mablag' va xayriya olish yangi a'zolar yollash va saflarida bo'lgan jangarilarning ruhiyatini ko'tarish uchun foydalanishadi avval aytib o'tganimizdek ishid xalqaro guruh bo'lib bir qancha davlatlarda faoliyat yuritadi shuning uchun ham unga qarshi kurashish ko'p millatli mexanizm va samimiy hamkorlikni talab qiladi First of all, the ISIS strategy is based on you are either with us us. or against birinchidan <imitance> ishidning strategiyasi yo sen biz bilansan yoki bizga qarshisan tamoyiliga asoslangan do'stona deb ko'rilmas ekan har bir davlat va tashkilot ishid uchun qonuniy nishon hisoblanadi rossiyaga ishidning ta tuzilmasi tahdid solmoqda ishidning o'zi 2015 yil iyulida tashkil topgan kavkaz viloyati va xuddi o'sha yilning yanvarda asos solingan xuroson viloyati mintaqaviy tarmoqlari rossiya bir qancha ichki va tashqi sabablarga ko'ra ishitning asosiy nishoniga aylangan birinchidan sovet ittifoqining 1979 yilda afg'onistonga bostirib kirishi hamon o'ziga xos adovat uyg'otadi chunki ishitning ba'zi asoschilari afg'oniston urushi faxrilari bo'lishgan ikkinchidan so'nggi yillarda suriyadagi bashar al assad rejimini harbiy jihatdan qo'llab quvvatlashi ishit a'zolari orasida rossiyaga nisbatan o'sha adovatni yana jonlantirgan rossiya va eronning suriya hukumatiga ko'rsatgan dastagi ko'plab ishit jangarlarining o'ldirilishiga olib keldi va Assad rejimiga ishitga boy bergan ayrim hududlarni qaytarib olishga yordam berdi uchinchidan rossiya eron afg'onistondagi Taliban va sahildagi xuntalar kabi osiyo va afrikadagi ishitga qarshi kurash olib borayotgan hukumatlar va tashkilotlar bilan ittifoq tuzdi ikki ming yigirma ikkinchi yilning sentyabrida rossiyaning kobuldagi elchixonasining ikki xodimi elchilikka kiraverishda sodir etilgan xudkuchlik hujumida halok bo'lgan kamida olti kishi orasida edi ishid guruhi xudkuch hujumchi o'zlarining a'zosi ekanini aytdi bu hujum tolibon ikki ming yigirma birinchi yil avgustida hokimiyatga qaytganidan beri afg'onistondagi bir xorijiy missiyaga qilingan ilk hujum bo'ldi to'rtinchidan rossiyaning o'zidagi ikki chechen urushi ishidga birgina mamlakat ichkarisida o'z saflariga yangi a'zolar yollashida qo'l kelmadi bu urushlar ishitga aloqadorlari ham ilova ko'plab jihodchilarning qahru g'azablarini qo'zg'atadi ayni paytda rossiya g'arbni ayniqsa aqshni ishit niqobi ostidagi jangari guruhlarni markaziy osiyo va shu bilan birga rossiyaning o'zini beqarorlashtirishda qo'llab quvvatlayotganlikda ayblab keladi ammo g'arb bu da'volarni rad etadi First, ISIS is not confined to Afghanistan. birinchidan ishit afg'oniston bilan chegaralanib qolmagan ishit yanada keng mintaqada faol tolibon hukumati ikki ming yigirma uchinchi yilning dekabrida so'nggi ikki yil ichida afg'onistonda o'ldirilgan yoki hibsga olingan ishid jangarilarining aksariyati tojikiston va pokistondan ekanini davo qilgandi ikkinchidan markaziy osiyoliklar va shimoliy kavkazliklar ikki ming o'n to'rtinchi yil iyun oyida tashkil etilganidan so'ng suriya va iroqda ishid safiga qo'shilgan xorijliklarning eng yirik guruhlari qatoriga kiradi ulardan omon qolganlarning ayrimlari hozir ham turli mamlakatlarda faol uchinchidan qashshoqlik va davlat tomonidan turli ko'rinishdagi diniy erkinliklarning bo'g'ilishi ishid uchun postsovet markaziy osiyo davlatlaridan o'z saflariga yangi a'zolarni yollashni osonlashtiradi to'rtinchidan markaziy osiyoliklar rossiyada juda katta ishchi kuchini tashkil qilar ekan ayrimlari to'qnash kelayotgan qo'pol munosabat va yomon hayotiy tajriba ham ularni ishid va boshqa guruhlarning qarmoqlariga ilinishiga moyil qilib qo'yadi moskvadagi hujumdan keyin afg'oniston ilova mintaqa davlatlari o'rtasida xavfsizlik va razvedka sohasidagi hamkorlikni kuchayishi kutilmoqda afg'onistondagi was... tolibon hukumati ham moskvadagi hujumni terrorchilik xuruji deb qoraladi ishidni islom diniga dog' tushirish va butun mintaqaga xavf solishni maqsad qilgan josizlik idoralari qo'lidagi guruh deya atadi de. afg'onistondagi tolibon harakati va ishidning xuroson qanoti harbiy mafkuraviy kurash olib borayotgani va moskvadagi hujumning asosiy aybdorlari qo'shni tojikiston fuqarolari bo'lganligi sababli endi toliblar hamda rossiya o'rtasida xavfsizlik va razvedka sohasidagi hamkorlikning kuchayishi kutilmoqda ayni paytda aqsh va nato boshchiligidagi xalqaro ittifoq kuchlarining afg'onistondan olib chiqib ketilishi va u yerdagi yirik mojaroning yakun topishi rossiyaning ma'lum ma'noda yengil tin olganini anglatar hamda afg'oniston shu bilan birga markaziy osiyodagi vaziyat ham u qadar xavfli deb ko'rilmasdi boshqa tomondan ukraina urushi bilan band bo'lib qolishi moskvaning xavfsizlik bilan bog'liq boshqa muammolarga teng resurs ajratishi va birdek e'tibor ko'rsatishini qiyinlashtirdi ammo moskva hujumi rossiyani resurslarni qayta yo'naltirish va o'zining an'anaviy ta'sir doirasi sifatida ko'rayotgan markaziy osiyoga ko'proq vaqt ajratishga majbur qiladi